Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan doimgidek Johnny Us kanali va mendan yangi video. Birinchi o'rinda bugungi videomizda sizlar bilan yangi keladigan skillarning ro'yxatlari, sanalari, aniq chiqish sanalari haqida gaplashib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan barchangizni chin yurakdan muborakbod etaman. Xoh u shifokor bo'lsin, xoh u vatan himoyachisi bo'lsin, xoh chegarachi bo'lsin. Xo'x o'qituvchi bo'lsin, barchamiz vatan himoyasida turibmiz. Demak, barcha vatanimiz o'g'lonlarini bugungi 14 yanvar vatan himoyachilari kuni bilan chin yurakdan tabriklayman. Demak, biz boshladik. O'g'lonlar, kimga 100 si kerak bo'lsa, men 100 si xizmatini yo'lga qo'ydim. Arzon narxlarda 100 si'larni olib beraman. Bemalol kimgadir 100 si kerak bo'lsa, mana narxlarni chiqarib qo'ydim Telegram kanalimda ham. Bor narxlar, menga murojaat qilaverasizlar. Johnny to'g'oni o'zlarida. Birinchi o'rinda ko'rib o'tadiganimiz albatta premium case. Premium case bizaga ertaga, demak 15-yanvar kunida Milashka Panda stilistikasiga tematikasida demak qo'shiladi. Milashka Panda bilan birgalikda bu yerga kostyum pandalarni ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari bu yerda SKS Milashka Panda taqdim etilgan. SKScha yaxshi upgrade skin o'tgan safarki videolarimda sizlar bilan ko'rsatib o'tgandim, yana bir marta ko'rib o'tamiz, mayli. Xo'sh, bu yerda shlemak bor, shlemcha yaxshi, normal qilib tayyorlangan. Bu yerda brilog, brilogsiz u bu narsa chiqarishlari o'zgina qiyin narsa bo'ladi va bu yerda demovaya granata uchun skinni ko'rsatish mumkin bo'ladi. Demak, bizaga yangi nima? Demak, premium case ertaga qo'shiladi. Ertaga qo'shilgandan keyin bu yerdan Polzeytelskiy case ketadi. Polzeytelskiy case kingisi, demak, ushbu premium case tugagandan keyin Polzeytelskiy case yangisi qo'shiladi. Keyingi Polzeytelskiy case ichi bilan tanishtirib o'taman. Keyingi custom case mana shunaqangi ko'rinishga ega bo'ladi va u yerda mana bu 80lik mifik tematikasi bor edi. Hozir u ruletkani olib tashladi nimagadir. To'g'risi, razrabochiklar uncha nima deydi, narsalar chiqarishmay qo'ydi bunaqa dizaynerskiy narsalar. Yana ikkinchi вообще зур semischas bor. Mana o'zini maxsus emotsiyalari bilan birgalaydi. Вообще super ko'rinishga ega. Demak, custom case'imiz keyingi premium case'dan keyin chiqariladi. Chiqish sanalari 1 oylarga to'g'ri keladi, средний. Mana shunaqangi xazayn Zibuchih Peskov shunaqangi kostyumni ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Isledovatel, bu yerda neba. Demak, osmon kuzatuvchisimi, shunaqa ma'nolarda keladigan kostyumni taqdim etishadi. Bu kostyumlar vazirat bo'ladi, demak 8talik mifik kostyumlar. Undan tashqari bu yerda, demak, mana shunaqangi super uvozni, Belly Dragon uvozini taqdim etishadi. O'sha Polzeytelskiy case'da yaxshi narsalarni qaytarishyapti. Aytgancha o'sha ko'zoynak bordi-ku, lattacha ko'zga bo'ylanadigan. O'shani chiqara olinglar, ertaga bu ma keysimiz ketadi Polzeytelskiy keys. Mana shunaqa narsalar, demak, ryukzak, mototsikllarni bu yerda ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. PDP case bizda, demak, 19-yanvar kuniga taqdim etiladi. Bardoi Mystic deb nomlanadi. PDP case bu o'zimizga o'xshagan igroklar tomonidan, ya'ni dizayner bo'lmagan igroklar tomonidan tayyorlangan skillar bilan chiqariladigan case hisoblanadi. Juda ham ajoyib deb bo'lmaydi. Endi razrabochiklar mana shunaqa kiyimlarni, demak, chiqarib berishadi. Bular qayerdadir shu nimalarda ishtirok etishadi, g'olib bo'lishadi. Qayerda? Lekin normal skillar ham bo'ladi. Arada o'sha ultimate mumiya bordi, istarsizda bo'lsa vobshe super ko'rinishga ega bo'lgandi. Xo'sh, bu yerda mana shunaqangi nimalarni ko'rishlaringiz mumkin. Ninja Mishka deb nomlanarkan, men bu nimacha bo'ladi. Ninja Mishkani mana bunaqangi, demak, maskasi ham bor ekan. Bu esa 19-yanvar sanasiga to'g'ri keladi. 26-yanvar sanasida, demak, birinchi ultimate Bajestva Ninja deb nomlanadigan kostyumimiz chiqariladi. O'tgan safarki videoda ham ko'rsatib o'tgandim. Bu yerda kostyum, bosh kiyimi, M416, hoverboard, ryukzak, molotov va
granata uchun skelet taqdim etiladi. 29 yanvar kunida esa 29 yanvar kunida mini 14 koshachnaya udacha deb nomlanadigan degan bizda ruletka yoki keys qo'shiladi. Menimcha keys bo'lsa kerak narsalari juda ham oddiy tarzda tayyorlab berilgan. Hozir hech bo'lmasa nimani laboratoriyadan ko'raylik. Bu yerda menikdi. Menikdi laboratoriyadan ko'rmaymiz. Ay, 03 nima ham qilaydi? Keyingisi bizda 2 fevral kunida Companion Line Friends bilan kollaboratsiya bo'lib o'tadi. Line Friends demak, mana shunaqangi jujichani nimasini taqdim etishadi. Demak, Sally bu kishining otlari bunaqangi unga skillari bilan birgalikda Drakon nima og'zidan olov purkaydi. Yaxshi narsalarni o'ylab topishga. 9 fevral kunida bizga demak MK14 ni taqdim etishmoqchi ekan. MK14 bilan keladigan skillardan birgalikda ko'rishga harakat qilamiz. Drakonik gospodstvo o'sh MK14 da. U bilan birgalikda keladigan skillar bu yerda taqdim etilgan. 2 demak mifik kostyumlar va ularning bosh kiyimlari bilan birgalikda arjani o'zi bu yerda ham upgrade granata va molotovan ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Skavorodkan o'tgan safar sizlarga ko'rsatib o'tgan edim. Ko'tarilish bosqichlarini qayta-qayta aytib o'tirishim shart emas. MK14 bizga 9 fevral kuniga taqdim etilar ekan. 12 fevral kunida esa bizga Liviniya Sarsa deb nomlanadigan klassik esda o'zgarishimiz bo'lar ekan. O'tgan safargi videolarimda ko'rsatib o'tgandim bu yerda bo'ladigan o'zgarishlarni. Eng oxirgi o'zgarishimiz va chiqadigan narsamiz bu keys tarzida menimcha taqdim etiladi. Bu esa nima Lyubovne Valna M16A4 u bilan birgalikda kostyum legendarni yaxshi ko'rinmayapti. Bu yer legendarni shakli legendarni bosh kiyim bu yerda shlem, ryukzak va brilokni ko'rishlaringiz mumkin bo'lar ekan. Keyingisi, demak, Gadashina Jubilee keysini bu yerda ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi, lekin Public Mobile'ning nimasi Jubilee 20-mi, 21 martlarga to'g'ri keladi. Shut keysini bu yerda qaytarishmoqchi. Chiqish sanasi hozircha noma'lum. Bu yerda barcha shutlar taqdim etilgan. Bu yerda M416-si nimasi skarelkasini ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Yaqinda chiqqan tarannoy disk skavorodkasi taqdim etilgan, Yumpi bu yerda taqdim etilgan. Undan tashqari yonida yaqinida yana bitta keys bu menimcha o'shani davomi ham bo'lishi mumkin. Bu yerda birinchi yubileyda skillari taqdim etilgan, shutda kostyumi to'lig'icha taqdim etilgan. Вообще eng oldvi narsalarni taqdim etyapti. Bu shutni o'zi ham 15-martada chiqardi. Skarelka shut bilan kelgan kostyum. Bu skarelka bilan birga chiqqan edi. Ancha oldim bu videoni sizlar bilan ko'rgan edik bu kostyumni. Harley Quinn bu yerda nimasini kostyumini ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Yaxshi kostyumcha taqdim etilgan. Undan tashqari bu yerda eski Krasnaya Babichka va boshqa Boginya Zakatta va Boginya Sumerek deb nomlanadigan kostyumlarni ko'rishlaringiz mumkin bo'lar ekan. Demak, bugungi sizlar uchun tayyorlagan videom shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni, yoqmagan bo'lsa, dislike bosishni unutmanglar. Kelasi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'lasizlar.